Assalomu alaykum do'stlar, hormatli chirchimizlik mehmonlarimiz, do'stlar, yaxshi yangilik. Kim mana shu Qozog'iston tomonidan Atchiriz bino atrofiga kelayotgan bo'lsa, bilasizlar, chegaralar yopilgandi, yo'llarni suv bosib, xavfli bo'lib, har xil narsalar bo'lib ketgandi. O'shada to'ki o'sha har doim yuradigan yo'l infrastrukturasida ham asfaltdan yo'llarni suv yuvib ketgan joylari bor edi. Yo'llar yopilib, abiz yo'llarda adashgan va adashmasdan yo'lini topganlar bor edi. Mana bugun esa hozir yaxshi yangilik do'stlar. Like'larni bittadan bosib qo'yasiz, videoni qo'yib beraman sizlarga va o'ylaymanki, bu ko'pchilikni xursand qiladi. Muhimi, videoni podelitsiya qilib tarqatib qo'yasizlar. Mana esa sizlarga yanada yaxshiroq, sveji, yaxshi ma'lumotlarni berishda davom etishga harakat qilaman. O'zlaringiz ehtiyot qilinglar, yo'ldagilarning yo'llari bo'lsin. Videoni ko'ramiz va hammaga oq yo'l deymiz. Manzillariga sog'-salomat olib kelib turishsin do'stlar. Salomat bo'ling. Tamojidaman. Tamojida hozir so'radim, Ikroma. Ora bevizetini komandan çakır dedim, çakırdı. İşini arayandan bıraşkem get tuttu dedim. Maşinda ötüp bilen mi desem, ötedin üçü ütmeyin dedi, açıldı dedi. Savar be tık gönmeye dedi. Tamam kim girip patakalayına, yolla açıldı kuda kalasa. Basa veresleyine. Ana birinci cak girip patır ana. Kurala uç girip tuttu ana. Gele veresle de otata postuna. Muzu uçur. Demek dostlar, videonu kollab kuatlayımız, barmaklarını basıp koyamız ve podelitsiya qilib boshqalarga ham tarqatib qo'yinglar dostlar. Xotirjam, endi yo'llar ochiq, xavfsiz kelishlari mumkin dostlar. Yo'ldagilarning yo'llari bo'laversin.